Assalomu alaykum aziz yaxshilar. Yaxshi kunning yaxshi damidir. Sizlar bilan odob durdonalar orqali ko'rishib turganimizga behisob shukrlar bo'lsin. Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlarining ijtimoiy odoblar kitobida yozilishicha Anas ibn Malik mehmon kirmagan uyga farishtalar kirmaydi degan ekanlar. Biz mehmon do'st xalqmiz. Mehmonni shunchalik izzat-ikrom qilamizki, hatto o'zimizda yo'q narsalarni ham oldilariga sochib yuboramiz. Mehmondorchilik odoblari. Mehmonning, mezbonning odoblari esa har doim ham yodimizda turavermaydi. Azizlar, bugungi ko'rsatuvimiz mehmondorchilik odoblari haqida. Mehmon kelar eshikdan, rizqi kelar teshikdan. Dono xalqimizning hikmatona bu so'zlarida qanchalik haqiqat borligi o'zingizga ayon. Mag'zini xub chaqqan xalqimiz o'tmishdan bu maqolga amal qilib keladi. Shundanmi biz o'zbeklarga ta'rif berilsa, eng avvalo mehmon do'st xalq deya baho berib kelinadi. Aziz tomoshabin, mavzu yuzasidan suhbatni boshlashdan oldin sahnalashtirilgan hayotiy bir voqeani e'tiboringizga havola etamiz. Mehmon kutishni yoqtirmaydigan Faridaxon bir kuni sirli bir holatdan so'ng butunlay o'zgardi va so'ngra mehmon chaqirishga oshiqadigan bo'lib qoldi. Alo. Alo, onasi? Uydamisan, qattasan? Ha, assalomu alaykum. Ha, uydaman. Uyda bo'lmay, go'rda bo'lamanmi? Namuncha tiling zahara. Men uyiga bu narsa olib boraymi degan maqsadda telefon qilyotdim. Voy. Ha, 2 kun oldin bozor qilib keldik birga, adasi. Hamma narsa bor uyda. Ha, mayli. O'zim bilib olib borarman. Mayli. Ovqat qilganmisan? Jarkobga harakat qilib qo'yuvdim. Ha, yaxshi. Birozdan keyin borarman. Aho. Tinchlikmi ish qilib? A? Alo. Bitta gap gapirsam, oxirgacha eshitmay qo'yib qo'yadi. Doim shunaqa. Keyin bitta gap gapirsam, zaharga chiqaradi to'pi. Shu xotinga ham hayronman. Shunaqa ham odam o'g'li bo'ladimi? Mehmon desa peshanastirsa. Toba. Bir kun sog' bo'lsa, 3 kun kasal. Uyga mehmon olib borishga ham bezillab qolganman. Uf. Hozir mehmon daragini eshitib Menga bobulla bersa kerak. Bir balosi bo'lmasa, shudgorda quyruq naq qilur deganlardek. Tinchlikmi? Ja, bozorni quyruqni qilib bersiz. Tinchlik, onasi, tinchlik. Shu sen uyga mehmon etib qo'yganman. O'shanga Bitta dedim-ku. Qaray agar. Agar mehmoningiz ikkita bo'lsa, eshikdan kirgizmayman. Xo'p. Bitta dona. Rostdan bitta. Voy, bitta dona. Qayla xoni. Hammamiz omadimizni bersin. Sog'-salomat bo'ling, Alloh haqqi. Anvar do'stim. De kech bo'lganda odam xijolatga qo'ydingda. Uning ustiga shahar to'la mehmonxona bo'lsa. Nega xijolat bo'lasan? Har kuni uchrashib yuramizmi? Ko'rganim yaxshi bo'ldi. Bitta do'stimni mehmon qila olmasam, qanaq odam bo'ldim? Mayli-ku, baribir odam xijolat bo'lar ekan. Umuman xijolat bo'lmaydi. O'qish paytlarini eslab, bir mazza qilib o'tiramiz. Assalomu alaykum. Ha, keldingmi? Assalomu alaykum. Surashin cho'p etib.
Yaxshi mısınız? Yaxshi keldiniz mi? Rahmat. Charchamasdan. Uydagilar yaxshimi? Kelinni ham olib kelmabsiz. Bu xonada tanishib olardik. Xudo xolasa olib kelamiz yana. Hammalari yaxshi yurishibdi. O'zingizlar tinchmisizlar? Yaxshimisizlar kelin? Rahmat, rahmat. Xudoga shukr. Rahmat. Shu shaharga tushdim. 2 kunga o'rtog'imni ko'rib qolib, shu qo'ymay, qo'yarga qo'ymay olib keldilar-da. Kelaverdim. Sizlarni ham shu xijolatga qo'ydim-da kech bo'lgandi. Yo'q, bexijolat. Hech qisi yo'q, bexijolat. Do'stim, sen umuman xijolat bo'lmaydi. Onasi, topganingni olib kelaver. Ovqating pishib qoldimi? Ha, hozir. Xo'p, xo'p bo'ladi, men hozir. Ovqat tayyor, hozir keladi. Yaxshi ham ko'rishib qoldik-da. Bir o'qish paytlarini eslab-a. Mana uyini ham ko'rib olding. Do'stim, kelib turgan, kelinni ham uyga, bolalaringni ham olib kelgan. Ko'rganimdan juda xursand bo'ldim. Mehmondorchilik uchun katta rahmat. Mehr oqibatingizdan boshim osmonga yetdi. Biz tomonlarga yo'ling tushsa, albatta qo'ng'iroq qilgin. O'zim kutib olaman. Xudo xolasa. Kelinni ham olib borgin. Ey Alloh rozi bo'lsin. Yo'lni bilasan-a? Bilaman. To'riga chapga. Sog' bo'l. Rahmat do'stim. Yana bir bor xursandman. Kelgin, xo'p, mana uyni ko'rib olding. 40-chi uy. Rahmat. Xo'p, rahmat. Esa namo yetib olgan. Sog' bo'l do'stim. Omon bo'l. O'zingni ehtiyot qil. Onasi? Onasi. Senga kattakon rahmat. Do'stim rasa xursand bo'lib ketdi. Yaxshilab kutib oldik. Voy, sizga ham ming rahmat. Men ham rasa xursand bo'ldim, adasi. Nima bo'ldi? Siz er emas, firibgarsiz, bildingizmi? O'zini so'zda turmaydigan betayinsiz. Qarmoq nima qildi? Nima qilardingiz? Qilgan ishingizni qilib bo'ldingiz. Menga qanaqa va'da bergandingiz? Bittagina mehmon deganmidingiz? Ha? Hozir 3ta mehmonni kuzatdingiz. O'z ko'zim bilan ko'rdim. Senga umuman tushunmadim. Qanaqa 2-3 mehmon to'g'risida gapiryapsan? Bitta do'stimni olib kirib, bitta do'stimni kuzatib oldimmi? Yo'q. Unaqa emas. Hozirgina 3ta odam bilan chiqib ketdinglar. Men o'z ko'zlarim bilan ko'rdim. Bildingizmi? Yana aldingsiz. Uyalmasdan. Yo tavba. Men bittagina mehmonni kuzatdim. Sani ko'zingga qanaqa 2-3 mehmon ko'rinadi? Yana janjalga bahona qidiribmanmi-gin? Qanaqa bahona? Ko'rib turibman-ku, qanaqa bahona? Abu silani to'polaylik deyishdi. Kirib keldim. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, rais bova, keling. Kirib, sizgayam to'g'ri. Gap siz gapingizdan to'g'ri. İşte mehmon kelsa 3ta bo'lib chiqib ketadi. 3ta mehmon kelsa 4ta bo'lib chiqib ketadi. Uyga kelgan mehmon mana shu uydagi dard alamlarni inson qiyofasiga kirgizib olib chiqib ketadi. Dardingiz aritdi kelib mehmonni Allah ibarat. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala khayri khalqihi Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alloh Rabbul Alaminga cheksiz hamdu sanolarimiz bo'lsin. Bugun siz azizlar bilan ijtimoiy odoblar ma'nosida, xususan mehmondorchilik odoblari haqida
inşallah sohbet kılamız. Ushbu sohbetimizni barchamiz uchun xayrlik, manfaatlik bo'lishini Alloh subhanahu va taolo nasibu muyassar aylasin. Bizni dinimiz insonlarni o'zaro mehr-oqibat ko'rsatishga, bir-birlariga yaxshilik qilishga chorlab keladi. Bizni dinimizda insonlar bir-birlarinikiga mehmondorchilikka borishlari yoki insonlarni mehmonga chaqirib, ularni ko'ngillarini xushlash ma'nosi ibodat maqomiga ko'tarildi. Müslüman bo'lmagan boshqa xalqlar ham ehtimol bir-birlarini mehmon qilarlar. Bir-birlariga yaxshilik, mehr-oqibat ko'rsatishlari mumkin. Ammo nozik o'rin shuki, bizni dinimizda ana shu mehmon qilib, ya'niki mehmonlarga ikrom ko'rsatishlik bu iymon ishi, bu islom ishi, bu ibodat maqomida baholanadi. Abu Hurayra roziyallohu anhudan rivoyat qilinadi. Nabiy sallallohu alayhi va sallam: Kim Allohga va oxirat kuniga iymon keltirgan bo'lsa, mehmonini ikrom qilsin, dedilar. Azizlar, e'tibor beringda. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam avval aytibdilarki, kimni Allohga va oxirat kuniga iymoni bo'lsa, bundan mehmonni ikrom qilishlik bu iymon ishi ekanligi ma'lum bo'ladi. Ushbu hadisi sharifdan keyin musulmon ummati doim mehmon kutishlikni o'zlariga sharaf deb bildilar. Allohning payg'ambarlari, xususan payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam ham o'zlari mehmondo'st bo'lganlar. O'zlarining hayotlarida mehmonlarga qandoq ikrom ko'rsatishlik kerak ekanligini ko'rsatib berganlar. O'zot tarbiya qilgan ashabi kirom roziyallohu anhumlar mehmondo'st bo'lganlar. Arablarda bir ajib hikmat bor. Qo'li ochiq, bashoshatlik, samohatlik, yaxshi insonlarni buni kuli ko'p inson deb ta'rif berganlar. Kuli ko'p degani mehmonni ko'p kutadi bu odam. Mehmonga taom tayyorlab, o't yoqadi, undan tushadigan kul ko'p degan ma'noda ifodalaganlar. Albatta bu, ya'ni kuli ko'p inson deb ta'rif berilishligi bizni islom shariatimizdagi yaxshi insonlarga beriladigan, mehmondo'st insonlarga beriladigan ta'rif hisoblanadi. Mehmonini e'zozlamagan qavm yovuz qavmdir. Buxoriy rivoyati. Mehmon kutuvchini bizni tilimizda mezbon deyiladi. Mezbonni o'ziga xos odob axloqlari bor. Bu islom odoblarida ko'rsatib o'tilgan. Alohida ta'kidlab o'tishimiz lozim. Azizlar, bizni islom ta'limotidan boshqa biron bir ta'limotda bu odoblar bayon qilinmagan. Hech qayerda yo'q. Agar bo'lsa ham bizni muborak ta'limotlarimizdan olingan bo'ladi xolos. Ehtimol kimlardadir uzuq-yuluq bu ma'lumotlar taqdim qilinar, ammo ularda bu odob-axloqqa rioya qilganlarga savob va'da qilinmaydi. Ibodat ma'nosi yo'q. Bizda esa ushbu odob-axloqlarga rioya qilinsa, savob bo'ladi, ibodat ma'nosi bo'ladi. Islom ta'limotidagi xususan mehmondorchilikka taalluqli bo'lgan masalalarni sharaf ila bayon qilingan va musulmonlar sharaf ila uni ado etib kelganlar. Mezbon odam mehmon kutishda albatta mehmonga alohida qulay, unga noqulaychilik tug'dirmaydigan joy tayyorlashlik lozim bo'ladi. Ba'zi bir odob axloqni bayon qilingan kitoblarimizda aytiladiki, bir inson imorat qilsa-yu, u imoratida alohida mehmon kutishlikka joy ajratmasa, imoratni haqqini ado qilmabdi deganlar. Ikkinchi, mana Nabiy sallallohu alayhi vasallamning muborak hadislaridan kelib chiqib, mehmonni ikrom qilsin degan hadislarining sharhida mehmonga o'zining huzurida bor bo'lgan eng pokiza va eng laziz taomlarni taqdim qilishlik mezbonning zimmasidagi vazifa hisoblanadi. Masalan, turlicha taomlar bor.
Şu taomlarning ichida qaysidir birini taqdim qilishlik zarurati bo'lsa, albatta eng go'zalini, eng lazzatlisini, eng yaxshisini mehmonga taqdim qilishlik bu odobdan hisoblanadi. Mehmonxonang tor bo'lsa ham, mehri diling keng bo'lsin. Xalq maqoli. Mehmonning huzurida bashoshat bilan, ochiq chehra bilan turishlik talab etiladi. Va yana mehmonning huzurida ko'p sukut saqlamasdan chiroylik so'zlarni aytib, uni ko'ngliga xursandchilik kirgizadigan go'zal xabarlar, yaxshi ma'lumotlarni taqdim qilib o'tirishlik ham mezbonning odoblaridan hisoblanadi. Mashoyixlardan birini mehmondorchilikka chaqirishganda shunday dedilar. Uchta shartim bor. Takalluf qilmaysan, xiyonat va jabr qilmaysan. U kishidan so'radilar, takalluf nima? Deb. O'zingda bo'lmagan narsaga taklif qilish. Xiyonat nima? Deb so'radilar. O'zingda bor narsaga baxillik qilib, mehmonga olib kelmaslik, deb javob berdilar. Jabr nima? Deb so'radilar. Oilangni mahrum qilib, mehmoningga berishing, deb javob berdilar. Demak, mehmonga ortiqcha takalluf qilmaslik kerak, faqat haqli insonlarga takalluf qilinadi. Bu ham bo'lsa ota-onasiga, beva bechoralarga va yetimu yesirlarga. O'zini imkoni yo'q bo'la turib, qarz-qavola qilib yoki o'zini bir qancha mashaqqatlarga qo'yib, bir narsalarni, ya'ni qimmatbaho taomlarni taqdim qilishligi bu shariatimizda odobdan hisoblanmaydi. Sababi o'zini mashaqqatga qo'yib mehmondorchilikni tashkil qilgan mezbon qaytib keyingi mehmonlarda azor olishligi yuzaga chiqadi. Bugungi kunda uchrab turgan xatolardan biri shuki, mehmon chaqiramiz deb qarzga botib to'y qilinadimi, boshqa marosim qilinadimi, mehmonlarni chaqiriladida ana undan keyin yillab qarz to'lashga to'g'ri keladi. Qancha noqulayliklar. Xalqimizda ajoyib bir naql bor. Ko'rpanga qarab oyoq uzatgin deyiladi. Juda ham hikmatli gap. Ya'ni imkoniyating darajasida qilgan degani. Mana shu narsaga alohida e'tibor berilish kerak. Zotan insonlar o'zlariga o'zlari zulm qilib gunohkor bo'lib qolmasinlar. Shirin choying bo'lmasa, shirin tiling bo'lsin. Xalq maqoli. İbrahim aleyhisselamdan ahbablar so'ragan ekanlar. Limattakhazakallohu xalilan degan ekanlar. Ya'ni ey İbrahim, sizni nima sabab Alloh taolo xalilim dedi degan ekanlar. Ya'ni xalil degani nihoyatda yaqin do'st degani. Mehmon do'stligim sabab Alloh taolo meni xalilim deb atadi deganlar. Bu nafaqat payg'ambarimiz aleyhisselamni, balki butun anbiyolarning odati sharifalari mehmon do'st bo'lganliklari va xususan Hazrati Ibrohim alayhissalomning muborak odatlari va Allohning nazdida buyuk maqom topishliklarining sababi mehmon do'st ekanliklari ushbu rivoyatdan ma'lum bo'ladi. Mehmon kelsa, albatta shu mehmon bilan Allohning xayr barakasi shu xonadonga kelishi bor. Shuning uchun ham bu ummatning yaxshilari doim mehmon do'st bo'lib, mehmonni izzat ikromini joyiga qo'yishga harakat qilib kelganlar. Nabiy sallallohu alayhi va sallamning muborak hadislarining mazmunlari bir narsaga dalolat qiladi. Eng yaxshi xonadonlardan biri eshigi taqillab turadigan xonadondir deyilgan. Kimni eshigi taqillaydi desa, mehmon do'st insonning eshigi taqillaydi. Nima uchun u xonadon yaxshi xonadon deyilsa, chunki u xonadonda mehmonga yaxshilik qilinadi, demak, duosini olishga harakat qilinadi. Ana shu ma'noda bugungi kunimizga bir taqqoslab ko'radigan bo'lsak, katta kichik marosimlarimizni o'sha maxsus joylarda, to'yxonalar deymizmi yoki choyxona, oshxonalarda o'tkazib yuborishlik urfga aylanib boryapti. Albatta, bunda ham savob bor. Ya'ni o'sha kelgan 50 ta, 100 ta insonni taom taqdim qilib, ularni ko'nglini xushlab
jo'natishlikda ajr savob bor. Ammo xonadonda qilinganda o'sha mehmon bilan kelishligi lozim bo'lgan farishtalar, xayr baraka, Allohning fayzi, nuri xonadonga kelmay qoladi. Shuning uchun doim musulmonlar xonadonlarini Allohning fayzi, barakasi bilan sharaflanib turishligi uchun uylarida ham ana shunday marosimlar, yaxshiliklarni o'tkazishga harakat qilishlari lozim bo'ladi. Abu Shurayx al-Kabi roziyallohu anhu dan rivoyat qilinadi. Mehmonlik 3 kun. Undan keyingisi sadaqadir. Unga toki uni, ya'ni mezbonni tanglikka solguncha turmog'i halol bo'lmas, dedilar. Abu Davud rivoyati. Mehmonga borgan inson mezbonni eshigini taqillatar ekan, darvozaga, ya'ni eshikka to'g'ri turmasdan bir chetda odob bilan turishlik talab etiladi. Chunki ichkaridan eshik ochilganda to'g'ridan to'g'ri ichkariga nazar tushmasligiga alohida e'tibor beriladi. Bu bizni islomimizni mumtoz odoblaridan hisoblanadi. Ichkaridagi ayollar ko'rishlik mumkin bo'lmagan o'rinlarga kelgan insonni nazari tushishligi bu odobsizlik hisoblanadi. Shuning uchun eshikni taqillatiladi. Eshikka yonbosh bo'lib yon tomon bilan bir chetda turiladi. Yana takror eshikni taqillatish lozim bo'lsa, bir inson 4 rakat namozni ado etgungacha bo'lgan vaqtni kutib turiladi. Chunki ichkaridan javob berishligi kerak bo'lgan inson ehtimol endi namoz boshlagan bo'lsa-chi degan yaxshi gumonga boriladi. 4 rakat namozni qanchada o'qib bo'linsa, ana undan keyin yana bir taqillatiladi. Yana xuddi avvalgi holatda turiladi. 3-chi bor yana taqillatiladi. Javob berilmasa, qaytib ketiladi. Agar ichkarida mezbon javob beradigan, ya'ni bularni istiqboliga chiqadigan erkak bo'lmasa, ichkaridan uyda hech kim yo'q, ya'ni erkaklar yo'q, javob beradigan inson yo'q, qaytib keting deyilsa, qaytib ketishga Qur'on buyurgan bizni. Ana shu eng to'g'ri yo'ldir degan. Mana bu narsa mehmonning eng go'zal odoblaridan hisoblanadi. Savol. Mehmon dasturxondan nabiralarim uchun rozimisiz deya biror yegulikni so'rab, yo so'ramay oladi. Bu qanchalik to'g'ri? Rasululloh sallallohu alayhi va sallam va atroflarida taklif qilingan sahobalar mehmondorchilikka borayotgan vaqtlarida yo'lda bir kishi Rasulullohga qo'shilib mehmondorchilikka bordi. Nabi sallallohu alayhi va sallam xonadonni eshigiga kelgan vaqtlarida mana bu insonni sen taklif qilmagansan. Ruxsat bersang kiradi, ruxsat bermasang qaytib ketadi deb izn so'raganlar. Albatta, mezbon bundan xursand bo'lib izn berganidan keyin u kishini ham birga olib kirib mehmondorchilikda ishtirok etganliklari hadis sharifda keladi. Mana shu ma'no butun islom ummati uchun eng katta odob bo'lib qolish kerak. Bugun aytilmagan joyga borib, ularni osh-ovqatidan tanovul qiladigan, aytilmagan jamoatga qo'shilib boradigan beodob insonlar bor. Sizni bu qilayotgan ishingiz islom odoblariga mutlaqo xilofdir. Mutlaqo aytilmagan joyga borib bir narsa taomlanishlik, u yerga ishtirok etishlik joiz emas. Bu payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning demak ko'rsatgan ko'rsatmalaridir. Bunga amal qilinishi kerak. Yana bir aytilishligi lozim bo'lgan narsa, mehmondorchilik bo'ldi, yeb ichildi, hammasi chiroylik bo'ldi. Endi mehmonlar tarqab ketadigan vaqtlarida dasturxonda oshib qolgan noz ne'matlardan olib ketishlik masalasi ham bugun afsuski xalq ichida bor narsa. Insonlar o'sha dasturxonda turgan shirinlikmidi yoki biron bir mevani olib farzandimga, bolamga, nabiramga, bu biz uchun qo'yilgan
olinsa savob bo'ladi, nima desa deyishib, mana shunga o'xshagan shiorlarni o'zlariga ro'kach qilishib, shu narsalardan olib ketishlik bor narsa. Bu islom shariatida mutlaqo axloqqa to'g'ri kelmaydigan holat hisoblanadi. Musulmon odam olijanob bo'ladi. O'ziga izzat ikrom ko'rsatib, osh-ovqat taqdim qilib, mehmon qilgan mezbonni hurmatini qilib, ularning haqqiga chiroyli duolar qilib, olijanob holda xonadonni tark etish kerak. Olayotgan bitta ikkita shirinligi bilan albatta xonadon egalari bir narsasi kam bo'lib qolmaydi. Ammo islom odobi me'yori bor. Ana shu me'yorlarga bu to'g'ri kelmaydi. Ba'zi ulamolar aytadilar-ki, xonadonni egasi o'zi rozi bo'lib taqdim qilmasa, shu narsani olishlik harom deb ta'rif berganlar. Shuning uchun biz bir narsani bilaylik. Biz borib mehmon bo'ldikmi? O'zimizga keragicha yeb ichib, rohat olib turayotgan vaqtimizda tashakkur izhor qilib, duo qilib turaylik. Oshib qolayotgan narsalarga ko'z olaytirmaylik. Bu islom shariatining odoblarida pastkashlik deb baho berilgan. Bu narsadan qattiq qaytarilganmiz. Endi ming afsuslar bilan aytamiz, bugun o'sha ijtimoiy tarmoqlarda tarqab qolyapti. Kuyov navkarlar, kuyov bola boshchilik o'sha kelinni uyiga borishib, u yerda yeb ichib, mehmon bo'lishib, hamma chiroyli bir holatlar bo'lib, oxirida dasturxondagi narsalarni olib, cho'nchaklariga solib, idishlariga solib, hattoki noz-ne'matlar tortilgan idish-tovoqlargacha qo'shib olib chiqib ketayotganlar bor. Bu go'yoki o'rmon qonuniyatiga o'xshaydi. Ularni qilayotgan bu qilmishlari mutlaqo musulmon insonga yarashmaydigan. Ehtimol bunda uzoqdan bir qaragan odam bular musulmon bo'lmasa kerak deydigan darajada beodoblik hisoblanadi. Ba'zan o'sha kuyov navkarga kelgan kuyov jo'ralar oyoq kiyimlarini yechmasdan o'sha xonadonni aziz qilib, ikrom qilamiz deb tayyorlab qo'ygan chiroyli dasturxonlari, chiroyli ko'rpachalari, gilam paloslarini bosib, oyoq kiyimlari bilan kirib boradigan beodoblar bor. Bu musulmonchilikka aslo to'g'ri kelmaydi. Bu narsalardan ehtiyot bo'lish kerak. Oyoq kiyimlarini bir chetga yechib, odob bilan bismillohni aytib, salom berib, kirib, hamma o'ziga munosib o'rinni egallab, qo'yilgan taomlarni bismilloh deb, o'ng qo'l bilan yeb, o'ng qo'l bilan ichib, keragidan oshiqchasini yemasdan, u yerda iltifot ko'rsatib, odob ko'rsatib, o'zlarini olijanob ekanliklarini ko'rsatib, yana odob bilan duoi xayrlar bilan xonadonni tark etishlik qayerda-yu? Oyoq kiyimi bilan kirib borib, hayvonlarcha taomlanib, oshib qolganini cho'nchagiga solib, ba'zan idish-tovoqlarini olib, qo'liga kirgan narsani olib chiqib ketishlik qayerda? Bu musulmonchilikka albatta to'g'ri kelmaydi. Bundan ehtiyot bo'lishimiz kerak bo'ladi. Suhbatimizni xulosa qismida biz siz azizlarga aytmoqchi bo'lganimiz, biz mehmondorchilikka boramizmi yoki uyimizga mehmonlarni chorlaymizmi? Hammamiz o'z holimizda islom ta'limotlarining odoblariga amal qilishlikka chaqirmoqchimiz. Mezbonlikda yoki mehmonlikda niyatimiz buzuq bo'lsa, manmanlik bo'lsa, kimlargadir o'zimizni ko'rsatish ma'nosi bo'lsa, yoki isrofga yo'l qo'yilsa, yoki odob axloqqa rioya qilinmaydigan bo'lsa, bu jarayonlarda biz gunohkor bo'lishligimiz mumkin. Mana shu narsalarga alohida e'tibor berishlikka chorlab qolamiz. Yosh kattalar, ulug'larda bir ajib gap bor. Hammamiz bu dunyoga mehmonmiz deyiladi. Ha azizlar, dunyoga hammamiz mehmonmiz. Bu dunyo o'tkinchi. Bir keldik, albatta ketishimiz bor. Bundan murod shuki, islom odobi axloqlariga, o'zimizning go'zal axloqlarimizga amal qilib, dunyodan bir olam savob bilan Allohning huzuriga ketishga harakat qilishimiz kerak. Zira islom ta'limotining asosiy maqsadi ham shu. Alloh haq subhanahu va taolo hammalarimiz dinimizning odob axloqlarini, ta'limotlarini o'rganib, unga amal qilib,
Allah'ın razılığı üzere yaşayıp barmağlığımızı nasibu müyasser eylesin. Vesselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Mana azizler mavzu boyunca bugün sizge aytmoqchi bo'lganlarimiz ana shulardan iborat edi. Xulosa qilishni esa doimgidek o'zingizga qoldiramiz. Bizga mavzu yuzasidan aytar so'zingiz bo'lsa, albatta ekraningizda namoyon bo'lib turgan Telegram manzilimizga yozing. Mehmon uyimizdan sira arimasin. Farishtalar, rizq baraka doim sizning bizning xonadonimizda bo'lsin. Yana yaxshi kunning yaxshi damida uchrashguncha omon bo'laylik. Xayr ko'rishguncha.